İlgari xabar berganimizdek, Buxoro viloyatida noqonuniy va o'z boshimchalik bilan qurilgan bino inshootlarini keng ko'lamda buzish ishlari boshlangan. Ishchi guruh tomonidan birgina Buxoro shahrida qurilgan 44 ta ko'p qavatli uylarda shaharsozlik normalari buzilganligi, ko'p qavatli uylarga ruxsatnomasiz qo'shimcha qavatlar qurilgani yoxud qurilishda sifatsiz qurilish mahsulotlaridan foydalanilgani aniqlangan. Hozirda kamchiliklar aniqlangan ko'p qavatli uylarni ham buzish boshlandi. Buxoro shahrining Navroz mahalla fuqarolar yig'inida qurilgan mana bu 6 qavatli uy Buxoro City Building mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan o'z boshimchalik bilan qurilgan aniqlangan. Hali qurilishi tugallanmagan bino 21 ta fuqaroga qisman sotilgan. Qurilish bo'yicha nazorat inspektsiyasi tomonidan sinovga tushgan mazkur dom esa qurilish me'yorlariga mutlaqo javob bermaydi deb topilgan. Fuqaro tomonidan o'ziga tegishli yer maydonida tegishli shaharsozlik hujjatlarini rasmiylashtirmasdan loyiha smeta hujjatlarini ishlab chiqilmasdan hamda qurilish nazorat inspeksiyasi ro'yxatdan o'tmasdan qurilishlari amalga oshirilayotganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan hududiy inspeksiya tomonidan ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Bugungi kunda mazkur obyektda sud qarorining ijro jarayonlari olib borilmoqda. Ko'p qavatli uyning qurilishi to'xtatib qo'yilgan. Uni buzdirish uchun kelgan mas'ullardan qurilish firmasi rahbari bir necha kun muddat berishlarini va binoni o'z ixtiyori bilan buzishini so'radi. Qanday og'ir bo'lmasin buzdiramiz. Men bitta siziki emas. Butun shaharda shunaqa qonunni suiiste'mol qilgan odamlarga bugun chorasini ko'ramiz. Bu yerda odamlar pul to'lagan, ular nima masalasi? Pul to'laganini ham qarzdor o'zingiz hal qilasiz. Haligacha quruvchilar oylik maoshini olmagan sifatida. Buni ham to'laydilar. Qonun bor, prokuratura bor, organ bor.